Hali mehmonlar kelishyapti, qozog'istonlik mehmonlar. Это казахский уровень флекс, детка. Keling. Boshqa xitoylar. Uçurlar suyla gidelim. Suyla temas ediyoruz. Suyla. Mana bunaqasi CNC qiladi. Skener. Bu mana aytaman, o'zida bo'lgan yo'q. Mana yerga deyman. Mana qarang. Buni ko'rish mana bolasi ham, keyin mana bularni ko'ring. Qarang, mana chizig'ini qarang. Chizilganini qarang. Tumshuq oq mana. Ham gribu. Rangi ham zo'r. Mana hamma yog'i kelgan. Цвета. Обрез yaxshi ekan. Иә, обрез. Mana bu ham moda. Сізге түспегені жақсы ма сонда? Yo'q, ana голубка bo'ldi ғой birisi. Oqi bor, pastga tushib ketmagani deyapti, zo'r deyapman. Oq boshlar bor o'zi. Man biladi. Ha, chiroyli. Zo'r ko'rinadi. Endi hamma har xil boqadi. Rangi ko'ring, mana rang ko'z bo'ladi. Mana bunaqasi sal kamroq bo'ladi. Bu oppoq. O'zi bulardachi ozgina bo'ladi-da, ana nima deydi. Ko'ryapsiz-a? Ozgina suv. Lekin oyog'ini o'stirsa yurolmaydi, shu katta o'tkazadi. Анау zo'r chiqqan. Uni qarab chiqardingmi o'zi? Ya bu подарка bo'lgan. Подарка bo'lgan, a? Undan hozir chiqyapti, уже sizda. Ha, ekran. Yana bitta bo'ladi. Ha, shundan chiqyapti, ha. Buchi gulsar bo'ladi, mana bu bilan chiqdi. Ana голубка, ya. Ha. Bitta unaqa, bitta bunaqa tashlabdi-da, ya. Shu bo'pti, lekin orasi singa anaqalarni yo'lini mana endi chiqdi. Tumshug'ini qarang, ko'zni qarang. Ajralib turibdi-da. Mana shu yerdan o'ynayapti.